Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingizlar qalay? Hech qachon kayfiyatingizga ko'z tegmasin, doimo mana shunaqa zo'r bo'lib tabassum ila o'tirish nasib etsin. Sog' bo'linglar. Qarsagillar ostida mehmonlarimizni birma-bir taklif etamiz. Xushovoz xonanda, ijodkor Ravshan Taxtaxonov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Avvalambor taklifimizni rad etmay tashrif buyurganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz albatta qarsaklar ostida. Rahmat. Marhamat. Davom etamiz aziz do'stlar. Endi qarsaklar ostida xushovoz xonandalar benom guruhi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'ling. Xush vaqt bo'ling. Siz faqat qaytarasizmi gaplarni? O'zingizni gapingizni. Musiqada. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'ling. Xush vaqt bo'ling. Man delayman. Reyver. Abravatga ovozingiz. A siz reyver siz? Bo'ldi, unda bir tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'ramiz. Bir. Bo'ldi, tekshirib ko'ramiz. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Rahmat. Faqat toni boshqacha edi. Rahmat. Prichoskaga zoti nima? Prichoskaga nota rakes. Rakes. Yoshingiz nechida? Yoshim sir. Sir. Benom guruhi. Marhamat. Ana endi taklif qiladigan insonimiz so'z ustasi, sportchi, sport ustasi, ustoz san'atkor, aktyor Rejissyor Valijon Shamshiyev. Oldim da qilsam sochim borardi shek. Hozir mana hech narsa qolmadi. Bizning sevimli so'z ustamiz. Yo'q, kim u? Valijon Shamshiyev. Qaysi biringlar? Yo'q. Hozir meni oldin rosa rever bo'ldi. O'zi yo'q, hamma reveri bilan kelyapti. Siz yo'q, meni o'zimni ham rever bor, Jahongirbek. Mana hozir ge nabat. Valijon Shamshiyev. Voy, sportchi dedingiz-ku. Yaxshi o'tiribsizmi o'zingiz, so'ldingiz? Nima deb o'ylaysiz? Yo, Valijon aka, Xontaxtadan ko'rganmiz, ko'rsatuvimizni ko'rganmiz, bir marta bo'lsa. Men ko'chada sizni ko'rsam, Xontaxtadan ko'rgan deyman. Sizga gapirib ham bo'lmaydi. Ya, bo'ladi. Yo, ko'rganmiz televizorda bir marta bo'lsa. Ya, reklamasini rosa ko'p ko'raman. Javob, men noto'g'ri gapiryapman aynan. Ha, yo'q. O'sha men gapirganlarimni ko'rganmisiz? Ha, gapirganingizni ko'rdim. Boshlovchilik qilganimni? Ha. O'sha qatta o'tirganimni ko'rganmisiz? Siz joyingiz bu yoqda ekan, Valijon aka. Voy, men bilmabman Jahongir o'tirib qo'ygan joy shetli. Yo'q, men mendan oldin-da. Voy. Mendan oldin endi ya, endi men oldin o'tirib qo'ydim deyishadi-mi, joy menikiydi deb. Shunga. Yemo, kitobni nimaga olib keldim? Men aytgandek, ba'zida qiziqchilikka sig'dira olmagan fikrlarimni she'rga ham nima qilib turibman? Kitob parosatni ishlashni boshladi. Kitob. Lekin boshlanishi yomon emas, boshlanishidan shou bo'lib ketdi, baqirchaq. Mehmonlarimizga qarsakinglar. Zamin Jahongir Pozuljonov. Valijon aka, xohlasangiz bu yerda o'tirishingizmi, men bu yerda o'tiraman. Yo'q, unda men keyin ko'rsatib o'zim olib borishimga to'g'ri.
Yavaş, poiz devam ettirin. Ya abarırız, ne farkı var? Ya yani siz abarken cahaya geç abar alman değil mi? Çünkü lasetli cip varken cahaya varmaz eken. Cahaya abar değil eleken. Ha? Düşünmedim. Revir kapır attı. Ançamça reperlerdi kapırtır var ama. Ya böyle reper mi? Reverdi var. Reverdi mahçı. Ha, reverdi. O lafımda V bilen P gelişemeydi beni. O lafımda V bilen P gelişemeydi. Yani valicam bilen puzzle çalışıyor. Puzzle çalışıyor. Ya, ya. Doğru kemadı. Yani köpçülü için hani körgende puzzlecan yakışımsan doğru şey değil mi? Evet. Familyen puzzlecanı bu yani coğangır uzurra adı keltara. Puzzlecan yakışımsan. Ya benim ne işler Şamşı değil. Şamşı yakışımsan değil. Avala var hoş köpçülü kegen ilü için uz minden daçılgımızı bildiremiz. Rahmat kana. Doğum. Yok, Ali, hizmetleri borsaya minden daçılgımızı kabul kılın deyip de. Ha, o minnetdorchilik deyiladi. Ha, shu minnetdorchilik deyiladi. Mehmonlar ko'rsatuvimiz nomi Xontaxta. Marjon aka, bunaqa g'alib boshlashdan baqir chaqirlik bo'lmadi ko'rsatuvimiz. Men shokdaman. Yo'q-e. Valjon aka, mana bir Xontaxta bilan bog'liq terapiyalar haqida gaplashsak, bir yoshlikni eslatadi, bari Xontaxta. Nima mazza qilar? Yoshligimda nuqul Xontaxtan tayga kirib ketardim. Mehmonlar kelsa, siz uchun juda qulay joy. Avvalo tuppa tuzuk so'z ustasi ekanmi Valjon? Qulay haqiqatdan joy tagida bemalol bo'lasiz, boshqa bo'lasiz. Bunda hammani kim xotirjam, xohlo o'zi bilan o'zi ovora bo'ladi Xontaxta. Ha, Xontaxta mazza qilib o'ynaysiz, boshqa qilib. Bir Xontaxta atrofida o'tirishar ekan Mug'iddin Darvesh bilarda. Endi choyxonaga bor, endi Xontaxta atrofida o'tirishadi. Faqat bitta vazifa ekan Mug'iddin Darveshga shu siz faqat kuldirsangiz bo'ldi. Yangisidan aytsa, undan pul olishmas ekan. 3 so'mdan, 2 so'mdan yig'ishar ekanda. Har safar kuldirar ekan yangisini aytib, Mug'iddin Darveshdan olmas ekan. Bir safar kelishibdi-da ulfatlari. Nima gapirsa ham kulmaymiz. Maqsad pulni olish. Pulni olish, pulni olamiz. Kelin Mug'iddin Darvesh u yoqdan gapirgan bu yoq. Birortasi kulmagan Mug'iddin Darveshning gapiga latifalarga endi ulfatlar kelishib olganda. Bo'lmasa rosa qiziq latifalar aytgan. Keyin bo'lmasa mayli yaxshi o'tiringlar deb duo qilib Mug'iddin Darvesh ochdik bo'lgandan turib ketyapsa, Mug'iddin aka qaqa shoy qaqa debdi. Ha kuldira olmadingiz debdi. 3 so'mdan tashang debdi. 3 so'mdan tashang keyin ketaverasiz. Yo men jonim bilan 3 so'mdan tashayman. Men hayron bo'lib tez ketayotganim sababi birinchi marta murdalarga latifa aytishim degan. Shunda kulib yuborishgan ekan, olmagan ekan. Ayniqsa mana bu Boris taxta xunibdi, domchisini Ravshanbekni ko'rib xursand bo'ldim. Lekin boya sahnani orqasida turganda men bunday qarab boshlariga un to'kilibdimi-kin deb o'yladim o'zim. Yoki novoy bo'lsa kerak deb o'yladim-da. Endi to'g'ri hazilni qabul qilasa, lekin sochingiz chiroyli oq tushibdi. Yaqinda bir doktordan maslahatlashganda Valijon dedi, duo qiling sochimga oq tushsin deb. Chunki oq ertis boshiga sochiga oq tushgan odamni umri uzoq bo'lar ekan. Bir falsafiy gap gapirgim keldi. Baland. Baland tog'larga birinchi bo'lib qorlar yog'ar ekan. Boshingizga yoqqan qorlar muborak bo'lsin. Boshingiz tog'dek baland bo'lsin. Hech qachon past tushmas. Xursand bo'ling sochingizga oq tushganiga. Oq tushmasdan tushib ketayotgan sochlar qancha mana. Aynan shu haqida ham o'z savol bermoqchi edim. Mana ko'pchilik ko'rganlar, endi biz do'stmiz-da, endi ko'p o'tib-o'tdi ko'rishganimizda ham bir xil bolalar aytadi. Modada chotchi bo'yib optilar, Roshan aka modada deydi. Men shu savol berganimda yo'q, bu moda emas, bu haqiqatdan Xudo bergan shu oq tushgan, shunaqa tushganki, chiroyli shunaqa bir taraladigan joydan tushgan, modniy bo'lib tushgan, ani ikkita chetidan bizga o'xshab tushib ketmagandek. Было время, я даже черный цвет красился, для того, что, ну, может, на самом деле люди многие спрашивают, говорят, почему ты красишь волосы? Я уже устал отвечать всем, говорю, йох, узынеке, ала узыберген шуны болды. Кен тамарта, уйда утырып, возмечай сгне, блам, блам, да, ман, нема гадыр, 15 лет Казахстанда ёштым. Вот, хызмат хылдым, Алматада. Вот, и вы знаете, потом я покрасил черные волосы, думал, ну, мало ли что, я еще молодой, что-то старит. Я понял одно, что не надо было красить. Пусть будет лучше свой родной. Ну, надо, да? А, бьем, мимо утром.
Я очень хорошо знаю русский язык. Я когда буду говорить на русском языке, мне нужно будет переводчик с русского языка на русский язык. Слава Богу. Окей. Самое главное, что превера не было на русском языке. Да, да, да. Я однажды... Короче. Я хотел... Подождите, подождите, пожалуйста, молодые люди. Балалыгдагы хотиралар эсден чыгып кетти бу күлгү менен. Сары эм өзүмө керек. Жидди бол отурайбы. А, майлы. Хуллас, хон тахта менен жүдө эм бир жашлыгыбызда көп нерселер баарлап. Сар ба серьёзно гапырсы. Mehr bilan qara bo'lmaydimi shu? Eshitib, ha? Eshitib. Diqqat bilan. Butun vujudim quloq. Endi xon taxta baribir xohlagan o'zbekni uyida baribir bor narsa va o'zbek millatimiz bilan bevosita bog'liq bo'lgan bir buyumlardan biri deb hisoblayman. O'sha bolaligimizda Shoshbek Men tushunmayapman. Har bolaligimizda deganda menga qara. Bolaligingizga nima aloqam bor mana? Unisida bolaligingiz, unisiga xon taxta. Yo, siz bundan bir qiliq qilmayapsizmi deb qarab turibman. Yo, men jim turib o'zi menga yuqqan narsa shu. Ali Shukr aka, Mirzabek aka sahnaga chiqsa iloji borsa menga qaramaydi. Agar men Yo, men juda ham ko'p eshitganman nimalar bo'lganini sahnada sizga qarashganda. Bilasiz. Shuncha iloj bo'lsa menga qaramasdan gapirib oling. O'zim oxirgi payt hech kim menga qaramay qo'ydi. Mayli. Shuncha odam qarab turibdi-ku. Oh, rahmat falsafiy gap gapirdingiz. Tomoshabin qarasa bo'ldi. Kuchli gap. Kuchli gap. Kuchli gap. Sochdagi aql bor ekan. Juda ham bir boshqacha bo'ldi. To'rt ko'zimga yosh kelib ketdi kulib. Lekin boshlangandan boshlab qizib otdi va ajoyib. Oxiri yig'i bo'ldi-yu ish qilib. Yig'layapsizlar, nima bo'ldi? Lekin juda ham zo'r bir yig'ilimiz-a mana. Rahmat. Sizga katta rahmat. Rahmat. Qorong'ida topishganimizni qarang. Yo. Sahnani bezagini ham zo'r qilibsizlar. U tomon misolchilik qorong'i betlar yorib, shuncha musiqachilar, xontaxta, choydan boshqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Suv choy damlab qo'yilgan. Valjon aka. Shuni men qo'yaman, savobini men olay. Yo, bo'ldi, men qo'yaman, siz uzatavering. Uzatavering, asad. Qana. Qana Ravshan aka. Qana olay. Issiq choy. Olay, omon bo'l. Rahmat. Oh, oh. Ana Chukotkaga o'zbek borib qoptida, chukcha kutyapti. Prikhodi odnako, ochen rad ya, ochen rad. Jina tozhe rada, rada, rada. Anuka jina na s xolodilnika Coca-Cola prinesi debdi. 70 gradus sovuq. Soğuk Coca-Cola, o'zbek tamam. Ablaq, 70 gradus soğuqda soğuk Coca-Cola beresanmi? U ham aytgan ekan, o'zbek, men ham O'zbekistonga borganimda 60 gradus issiqda issiq choy bergan sana. Okey, sizga murojaat qiling. Xontaxta bilan bog'liq bir. Mana o'zi sizlar Valjon aka jiddiy olib qaraydigan bo'lsa, bular o'zligi qo'shiq yozishadi, o'zligi ijro etishadi va juda ham ko'p xonandalarga nima boshqalar eshitadi. Juda ham ko'p xonandalarga qo'shiq ham yaratib berishgan va bular yaratgan qo'shiqligi juda ham hit bo'lgan. Endi shu xontaxtani ustida ijod qilgan paytingiz bo'lganmi? Qo'shiq yozganingiz agar sir bo'lmasa, qaysi qo'shiq kim ijro etgan? Birinchi ishlarimiz menimcha shu xuddi siz aytgandek mana shunaqa holatda boshlangan xontaxtada kichkina xontaxtamiz bo'lardi Buxoro shahrida. Buxoro shahrida kichkina xontaxtamiz bo'lardi. Ovoz yozish uchun sizlar o'zingizlar do'st billa katta bo'lgansizlar, to'g'rimi? Ha, ha, shunaqa. Kamerani, mikrofonni ulab, magnitofonni qo'yib, bunga ovozimizni bu orqali, bunga bu orqali yana qaytib studiyalar bo'lmasdi. Studiyalarga borishga, magnitofonga mikrofon qo'yib, shunaqa bir-biriga yozib olib, shunaqa ovozlarni yozib olib, shunaqa bir qo'shiqlar qilardik. Endi xontaxta bilan meni shaxsan o'zimni bolaligimda shunaqa bir vaziyat bo'lganki, musiqa maktabiga qatnaganimda, fortepiano o'sha sinfiga qatnaganman va endi birinchi o'sha birinchi sinf bo'lganda uyda fortepiano bo'lmasdi va o'sha yerda ustozim menga tushuntirgandilarki,
barmoqlarni o'sha pozitsiyasini mustahkamlab olishing uchun o'sha stol yoki bir qattiq usti qattiq joyda shug'ullanishing kerak deganda, men uyda shu xontaxtani olib, o'sha fortepiano rasmini chizib, o'shanga bir uyda repetitsiyalar qilganman. U xontaxtada yozgan qo'shiqlar nomi nima? O'sha birinchimi, farqi yo'q, o'zingiz ijro etgan. Yolg'izim deb nomlanadi. O'sha qo'shiqni biz Yodgor Mirzajonovga payti kelib sovg'a qilganmiz va Yodgor Mirzajonov ijrosida bu qo'shiq ijro etilgan. Ijro etilgan. Yolg'izim, ay yolg'izim. Mana shu qo'shiq. Siz ham reverb bo'lib qoldingiz aka. Yana asgina yuqorigan. O'zi men o'ylab hali Buxoroda bo'lsanglarni qo'shiqni yozganman. Xokunem, chikokunem, nozing badan gijdanla. Gijdanla degan nima degani? Gijdan. Bir otaxondan so'rasam Buxoroda aytdi. Ey bacham dedi, gijdanla degani likilla degani. Zo'r qo'shiq ekan. Ha, likilla yo, likilla, nozing badan likilla. Mana Buxorolik bo'ldi, unaqa so'z yo'q deyapti. Yo, shunaqa deydi. Men likillab turdim bitta to'yda likilla. Likilla. Endi bu Shevada. Shevada. Ayrim joylarda ishlatdi. Bir to'yda likillab turdim, bir qiz yonimga keldi. Ha, aka vali chiroyli o'nga tushyapsiz, lekin burdingiz yo'q ekan dedim. Men nimam yo'q ekan deb qidiribman. Burd degani mo'ylov degani. Buxoroylar shunaqa hazilni to'g'ri tushunadi, shunaqa mazza qilishadi deb bittasi yonimga kelib, aka vali deb Buxoroylar shustiray dedi. Hay, o'nta dunyodagi shustrini bir qozonga solib pishirsangiz bitta buxorolik chiqadi dedi. Men aytdim, ha, o'nta buxorolikni bitta qozonga solib pishirsa chiysam, qiyin masala dedi. Ha, mabodo dedim. O'ntasini bitta buxorolikni bitta qozonga solib pishirsa nima chiqasam? Hay, bitta g'ijduvonlik chiqadi dedi. G'ijduvonlar ham juda shustrida. Endigi navbat musiqaga. Равшан Тахтахунов. Подождите, Тахтай. Рахмат, Рахмат. С удовольствием бы хотел бы спеть песню моего дяди Бориса Тахтахунова. Все ее знают. Добрая песня, она называется «Кашгарка». Раньше где находилась C4? Юность моя клевая, юность непутевая, где девчонки стильные, где мой лучший кент. Где тот город хлебный, жаркий, пыльный, бедный, но роскошно щедрый, старый мой Ташкент. Ах, Кашгарка, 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 тупики, переулки, дворы. Мы гуляли с тобой по Кашгарке, целовались всю ночь до зари. Перестань печалиться, вытри свои слезы, вытри, друг мой, слезы, да плесни вина. Юность прогремела, юность пролетела, за нее ушедшие выпьем мы до дна. Пою вместе! Ах, Кашгарка, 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 тупики, переулки, дворы. Мы гуляли с тобой по Кашгарке, целовались всю ночь до зари. Мы гуляли с тобой по Кашгарке, целовались всю ночь до зари. Мы гуляли с тобой по Кашгарке, любовались всю ночь до зари. Узбекистан, Яшасан! Sağ olunlar, rahmat. Rahmat sizlerge. Ravshan Tahtakhunov. Devam etmemiz. Valjon'u ki sizden işlemiz mi şöyle? Benim de adamlara karab durup ayet edeyim adatım ben. Burası da sınım da. Ancandan kildim ben de ateyle. Anca, kettim. Ancalikleri çakalakını hem siz yaşadı ancancasıya. Non değişirin yumuşaklık bilen.
so'zlashadi ancha anchasiga. Ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar, shahrixoni taqib pichoqlar, yurishadi ancha anchasiga. Yurishadi ancha anchasiga. Yurishadi ancha anchasiga. Yurishadi ancha anchasiga. Bilmaganlar barnoqqa kelsin, oyim shirmon buloqqa kelsin. Yuziradan puling o'rgunsin, oshashadi ancha anchasiga. Oshashadi ancha anchasiga. Oshashadi ancha anchasiga. Oshashadi ancha anchasiga. Anjanliklar fe'li shunaqa, mehmon navoz yili mashnaqa. Anjanliklar fe'li mashnaqa, mehmon navoz yili mashnaqa. Barjon Shamshiyev! Rahmat. Ravshanbek, rahmat. Sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Ketyapsizmi? Chidaganinglarga. Endigi navbat Benom guruhiga. Sarvar va Komil. Ishonmasdim ketasan deb. Ishonmasdim unutasan deb. Birgalikda o. Meni. Lekin bugun o'zgargandek, bir-birimiz tanimagandek. Go'yo. Turarmiz so'nggi bekatda, tugab borar bizning sahifa. Endi sizlar. Seni qancha o'zgardim izlay. Nigohlaring qanday yo'lday. Yoki butkul o'zimdan kechay. Javobsiz savollar sen tomon chorlar kecha olasanmi shunday nahot umid berarding sevmay qanday birgalikda aytamiz Nigohlaring qanday yo'lday Yoki bu ko'l o'zimdan kechay Qanday Sen ay Sezadika qanday ko'nikay Sevganlarga jazolmas shunday Qanday Etamiz Sarvar va Komil Ikkalaylarga ham gap yo'q Men yaqinda ashlashni boshlayman Valjon aka sizdan bitta bir iltimosim bor Bilasiz har doim maza qilib bir iltimos qiladiganimizdan bitta bo'lsa aka bir fon ushlab tursangiz bo'ldi hech narsa chalmaydi
tomoshabin bilan muloqot qilsam maylimi? Uka, bu yoqqa keling. Siz ham keling. Sizni dadangiz bormi? Bor. Sizchi dadangiz bormi? Yo'q, olamni unutganlar. Qanday baxtlisiz. Ukajon, qayg'urmang. Meni ham dadam bor edi. Endi yo'q. Siznikidagi olamdan o'tib ketdi. Yigit kishi dadasi o'tib ketib qolsa, katta kishi bo'lib qolar ekan. Hayronamiz farzandlar budam. Bu dunyoni tark etdi dadam. Dadangizni quching. Bag'ringizga bosing, qo'yib yubormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Chaqirganda labbay deb boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Dadalar ko'p dardni ichga yutib, o'tirar ekan farzandin kutib. Farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yumushning etagin tutib. Lekin ota-ona o'tib ketgach, uning do'st-yorlaridan xabar olib tursangiz, ota-onaning ruhi shod bo'lar ekan. Yaqinda dadamni bir og'aynisini o'g'lini to'yini o'tkazgani bordim. Dadamni ziyorat qilish uchun qabristonga chiqdim. Xoq ishoning, xoq ishonmang. Yonimga ruh kapalak kelib qoldi. Katta kapalak. Ruh shod bo'lgani shu bo'lsa kerak edi. Ziyorat qilib olib qaytib qishloqqa tushdim. Va onam ekkan gullarni ichida suratga tushmoqchi bo'ldim, chunki dadam har safar onam gul ekkanlarda qo'lini bir ko'rsatdirdilar. Dadam onam qo'liga qarab voy qo'ylaringdan aylanay dedilar. Endi suratga tushmoqchi bo'lib gulzorning ichiga kirsam, qarang, o'sha qabristondagi ruh kapalak kelib onam ekkan gulga qo'nib turibdi. Bu to'qima gap emas, bo'lgan voqea. Bo'lmasa yonimizda, yonida kelinimiz ekkan gul ham turibdi. Haligi kapalakka dada deb murojaat qildim. Gaplarim tugamaguncha kapalak uchib ketmadi. Gaplarim tugagach, kapalak uchib ketgach suratkashga qarasam menga qo'shilib yig'layapti. O'sha kuni yana she'r yozdim. O'taverar to'xtamay zamon. O'taverar to'xtamay zamon. Hazillarini sog'insam yomon. Ko'nglim so'rab kelib turar hamon. Kapalakka aylangan dadam. Shamol bo'lib yuzim silaydi. Barchamizga sog'liq tilaydi. Dadam bo'lib qaytib kelmaydi. Kapalakka aylangan dadam. Dadalar, dadalar ko'p dardga ko'nar ekan. Sen yashna deb o'zi so'nar ekan. Onang ekkan gulga qo'nar ekan. Kapalakka aylansa dadang. O'sha tunda samoga uchdim. Tongda onam bag'rimga quchdim. Dadam bilan suratga tushdim. Kapalakka aylangan dadam. Siz dadammi desam men unga, kapalak jim boqardi kunga. Sado bering, sado bering menday dilxunga. Kapalakka aylangan dadam. Borligida ko'p bora borib suhbatlashing dildan o'tirib. Qolar ekansiz zor-zor qidirib, kapalakka aylansa dadang. Ilohim, borlarini o'z vaqtida duosini olish siz aziz yoshlar barchangizga nasib qilsin. Valijon Shamshiyev. Hali ko'p, xudo xolasa o'ylashamiz. Ya'ni ko'rishamiz. Endigi navbat, aziz do'stlar, musiqaga. Navbat Ibo Show'ga. Marhamat. Thank you.
show. Endi aziz mehmonlar sizlardan bir iltimosimiz bor. Ko'rsatuvimiz so'ngida shu xontaxtdagi hamma o'z tilaklarini bildirib ketishadi. O'shaning uchun sizlar ham shu tilaklaringizni bildirsanglar va bu xontaxta bizning muzeyimizda saqlanib qoladi. Boshlangandan beri bitta shu xontaxta to'ldimi? Yo'q, to'lib 4-tasi turibdi muzeyimizda. Bu 5-inchisi. Bitta choyxona ochamiz bu. Marhamat, hammangiz o'z tilaklaringizni bildiringlar. Ibo show. Rahmat. Xullas ko'rsatuvga yuqori parvozlar tilab qolamiz. Har doim shunaqangi xushchaqchaq bo'lib yurtimizda va aynan zo'r TV muxlislarini xursand qilib yuringlar. Juda ham zo'r ko'rsatuvga birinchi marta tashrif buyurib, a'lo kayfiyatda va yana keyingi safar chaqirishingizni kutib qolamiz. Hammaga rahmat. Rahmat. Я вам всем желаю счастья, счастья, любви и будьте всегда здоровыми. Спасибо большое. Hammalarga omad tilaymiz. Martabanglar ulug' hamyoninglar, to'liq bilaginglar, bulug' qadamlaringlar qutlug' bo'lsin. Qozoninglarda osh ko'paysin, yostiqlaringlarda bosh ko'paysin. Ertalab sog'-salomat turinglar, o'ynab kulib yuringlar, davr-davronlar suringlar, go'zal oshyonlar quringlar. Bugun bozordan bozorga borib, boshimni bozordan bozorga urib, bozorga borsam, bozorda boshlig'imiz bozor oy bozor ishlan bodiringlar, bir bozor bo'l bozorni biz yuz yotlab olodim-da buni. Umringlar uzoq bo'lsin. Hech qachon yuragingiz to'xtab qolmasin. Sizlarga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hech qachon kasal bo'lmanglar, ijod qilishdan to'xtamanglar. Rahmat sizga ham avvalo. Hammamizni taklif qilganingizga rahmat. Aziz do'stlar, sizlar bilan biz xayrlashmaymiz. Shunchaki keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog'lik, omonlikda ko'rishish nasib etsin. Sog' bo'linglar! Bor bo'linglar!